Man buni o'zimga olmoqchiman, qara. Zo'r. Вообще zo'r ekan. O, bunisi ham вообще zo'r ekan. Mana shunisini olaylik, ikkalasini. Ikkalasini oling. Bo'ldi. Qo'yasanmi, yo'qmi? Har kuni yangi tovar keladi. Man обзор qilishga ulgurmayman yangiliklarni. Bu yoqda вообще zo'r narsalar kelgan. Hozir sizlarga bittadan обзор qilib beraman. Mana bu yangicha butik firmasidan o'tgan safar shishali idishda sotganmiz parfyumini. Endi bunaqa flakonda kelgan, hidlari va hozir hidlab sizlarga aytib beraman. Bu нежный roq, 18+, sexy red. Shirin xohlaganlarga. Victoria's Secret spreyga o'xshatibdi. Приятный ekan. Idishi ham boshqacha ekan. Mashinasi что-то yoqibroq turibdi. Нежный, приятный, пудренный запах lar xohlaganlarga bunisi. Vau, bunisi yoqdi. 18+ pink. Mashinasi yoqdi menga. Endi 18+ фиолетовый. Voy, bunaqa zo'rligini.